Pishyapti, kelinglar o'y bo'ldi. O'zimlar pishyapti mana. Mana qo'zjolar. Hoy! Shuni yetib. Yoki sovqatdingizmi? Shibab ketdi-yu. O'zimiz yurtimiz yaxshi ekan, nima demasman, shu rasis bo'ldi mana. Bu sovg'a ekan. Aka sovqat ko'rsatdi, nima bo'ladi? Bu yoqda qish o'lyapti, bu yoqda yoz o'lyapti. Yozda ham tabiat. Juda yaxshi. Yozda sovuq havoga mashina chiqamiz kamsiz. Qani ko'ramiz. Azam akam sovuqni ustidan kulyapti. Sovuqni xiroblayapti.